5-ci tavaq 100 dollar pul, 500 min sim pul qoyur. 4-ci tavaq kesir, tayyarlanın. Qısaq palvan. Qışar bub qaraysız. Bu ikala palvanımızdan. Bu da katta palvanlarımızdan biri. Surxondaryo ve Qashqadaryo palvanlarımız. Nomdar palvanlarımız hisoblanadi hozirgi kunda. Yakta bo'lmaydi. Katta-katta kiyib kelasiz. Palvonlar, mana milliy kurashimiz hozirgi kunda butun jahonga yuz tutgan holda Osiyo o'yinlari o'tkazilyapti, jahon chempionatlari o'tkazilyapti. Bir qancha xalqaro turnirlar o'tkazilyapti. Hozirgi kunda ommaviy xalqimiz ichida ham juda rivojlanib kelyapti. Mana shu Muzaffar akamizga o'xshagan qancha bizning yaxshi niyatlar bilan yilga to'y berayotgan yurtdoshlarimiz ko'payapti. Shunday ekan, hurmatli tog' palvonlar. Birinchi navbatda raqibingni hurmat qil. Ikkinchi navbatda mana shu turgan qora ko'z tomoshabin xalqni hurmat qil. Bu hurmat degani hozirgi talab darajasida forma bilan chiqqani. Halol. Jo'zim palvonniki halol. Zotini beray. Buxoriston yilidan. Xaloyiq, bitta narsaga e'tibor qilinglar-da. Mayli, u 1 ming, 5 ming, uni nima farqi bor? Mana shunda o'tirgan qora ko'zlar, hozir oxirigacha hamma tog'larni guvoh bo'lib turganman. Birinchi tog'dan keyin hamma ketib qoladi. Qolgan nomdor palvonlarimizdan mayda palvon emas, bularni kurashib ko'rishimiz kerak. Bularni qadrlashimiz kerak. Yurtimizni bayrog'ini ko'taradigan palvonlar mana shular. Har bittasini qadrli joyiga qo'yishimiz kerak, xaloyi. Buni to'g'ri tushuning bular. Mana o'ng qo'limda Islom palvon. Bunga talab qilib chiqyapti. Chiroqchilar Doston palvon. Bu ikkovni zoti to'xta qo'shnasini nomidan bir katta sarka 100 dollar. Halollab olasan. Hurmatli tog' palvonlar, formalaring o'zimizning o'zbek milliy kurashiga mos ravishda bo'lishi shart. Imkon qadar ko'k yaktak, yashil yaktak, qizil belboq, oq ishtonda chiqishlari kerak. Sekin-sekin shu bosqichma-bosqich kurashimizni qadrlagan holda qonun qoidasiga moslab borishimiz shart. Har birimiz mas'ulmiz. Kurashimiz Xudo xohlasa butun O'zbekiston bo'yicha rivojlanib, hattoki chekka-chekka qishloqlarda, maktablarda ham darslarga kirish arafasida turibdi. Qo'yib olasiz. Xaloyiq. Mana shu Dehqonobod tumani yangi qishloqda 16 oktyabr kuni katta kurash bo'lar ekan. Hamma palvonlarni muxlislarni taklif qilib qolamiz. To'yning egalariga iltimosiga asosan bu e'lon.
harakat qilamiz polvonlar. Xalq zerikib qolyapti. Hurmatli blogerlar, o'tirib olinglar. O'tirib olib ko'ringlar. Blogerlar. Polvonlar harakat qilamiz. Shunga qarab harakatingni qil polvonlar. Uchinchi tovoqni ham e'lon qilaman. Abdulla bovasi nomidan $200. Qodir polvon Surxondaryo, Qodir polvon Qashqadaryo. Halollab olishasan, omadingni bersin. Alloh xaloyiq.
yerda mana shu Muzaffar akamizning bir yaxshi niyati bor ekan. Mana shu kurashda o'zini beminnat xizmatini qilayotgan jahon chempioni, bir necha bor xalqaro turnirlar g'olibi, prezident sovrini uchun o'tkaziladigan At-Termiziy Amir Temur xalqaro turnirlarida o'zini davrida afsonaviy kurashchi 81 kilogram vazn bo'yicha rekord qo'ygan Isoq Ahmedovga atagan zoti bor ekan. Bir olqishlab qo'yamiz Isoq polvonni. Polvonlar harakat qilamiz. Harakat qilamiz polvonlar. Ortadagi hakamlar. Oxirgi marta aytayapman. Mana Safovon aytayapti. 5 kun. 5 kun deyapti. 5 kun. 5 kundan keyin bellashasan. Boych polvon harakat qiling. Boych polvonniki 4 kun. Faz balonu bir alkışlarımız kalayın. Kalan zatını verin. Kaşkadarya Nişan Tümanı. Faz'ın balon. İki iştirak çakırın. Harika balon.